Azamat, bu topgan ishingga oyog'im tortmayapti, jo'ra. Usta buva, bir ishga oyog'ingiz tortmaydi, bir ishga ko'nglingiz tortmaydi, ha? Tortayaraman hozir shu gapingga. Qani? Bu yoqqa, bu yoqqa. Ustalar, mana shu obyektni bitirishimiz kerak. O'tgan safargi ustalar qilolmay chala tashlab qochib ketdi-da. Oldingi safar chala tashlab ketgan joyimiz emasmi bu? Xabarim yo'q lekin, usta buva. Nima? Yo, noinsof ustalar ko'payib ketganda. Ishni birinchi nimadan boshlaysizlar? Ishni birinchi shu обед dan boshlaymiz. Endi soat 9 bo'ldi-ku. Biza sahar 4 ga turganmiz, a? 9 biza uchun обед da. Usta buva, o'zi шпаклёвка qilishni bilasizmi? Jo'ra, nima deganingiz bu? Doktorlar aytadi, shu tug'ilgan paytim borku, o'yinchoq o'ynamaganman. Bir qo'limga mana shu kashini баклажка si, ikkinchi qo'limga шпатель bo'lgan. Ya gap yo'q, lekin uston darg'alar ekansizda. Azamat, bu loy o'zi shu devorlikimi, nima o'xshamayapti? Usta buvalar hormanglar, ish bo'lyaptimi? Ha, ishlayapmiz. Bu loyni kim qildi? Azamat. U Azamat loy qilishni biladimi o'zi? Ha, staji katta buni. Loy qilsa ham shu qottirib qo'yadi. Haqiqatdan ham lekin loyni qottirib qo'yibdi. Yo'q, e? Ha, mana. Qanaqa loy qilding, Azamat? Rodban bilan yasayman deb albastr bilan yasab qo'yma, usta buva, qotib qolibdi-da. Endi qayerga yuramiz loyni? Loyda endi jo'ra.